Obunachilar, zo'r lokatsiyada ajoyib hamma sharoitga ega 3 xona kvartiramiz ijara chiqdi. Ishi domimizda 4-qavat, tomonasiga kelsak, eski hammom, sen bilan eski hammomni. Bu yerimiz esa Atag'an supermarketini. Ular ishi domimizda joylashgan ekan. Seychallar bilan tushuntirib bersak, o'zini parkovkasi, balongohlar ham bor ekan. Zo'r lokatsiyada joylashgan ekan. Bu tomon Dekkan bozori joylashgan. Ketdik. Ya obunachilar, kvartirani to'liq tushuntirib bersak, bismillahirrohmanirrohim deb girishimda bir xo'sh kelamiz yana. Birimizda bir xo'shga joylashgan ekan. Hojatxona, yumushxonamiz alohida joylashgan ekan. Oynamiz, birimizda unitazimiz, balyer ham bor ekan masalan. Yine yumushxona yana katta vannamiz bor ekan. Xullas eshiklar yana alyumindan qo'yilib o'tilgan ekan. Bu xonamizga kelsak, detskiy xonamiz, bu yerda ko'rpachalarimiz, matraslarimiz, jurnalli stulimiz, shkafimiz bor ekan. Bu xonamizga kelsak, kattalar xonasi, bu yerda balkona ega, to'ng'izchalari, matras, konditsioner, trumamiz, shkafimiz bor ekan. Oshxonani jihozini aytib o'tsak, Artel firmani ajoyib bundan 2 kameralar, холодильник, buzlatishdan gap bo'lishligini buzlar bilan turibdi. Kir mashin Samsung firmaniki obunachilarimiz, ugoloklarimiz, stulimiz, moyka, chanikni, qoshiqlar, nobori, bu yerda yana bu yerda ham qozon, chaniklarimiz bor ekan. Xullas, hamma sharoitga ega dok konteyner. Bu tomonimizga kelsak yana o'zini parkovkasi, Dekkan bozor, ikki hammom. Oshxonadan bemalol foydalansa bo'ladi. Endi mehmonxona, mehmonxona jihozini aytib o'tsak, O'zbekiston xon taxtasi, Xayr firmani konditsionerlari, katta hajmli bu yerda ugolokimiz, jurnal stolimiz, penalimiz, trizollarimiz, yana kandillarimiz ham bor ekan. Pultlari turibdi joyli joyida, yana konditsioner ham, trizolli pultlar ham bor. Obunachilar, narxini aytsak, $300, lokatsiya eski hammom, 4 qavatli bino, 4-qavatda joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz har doimgidek. 99 074 46 41 bilan bog'lanadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.